Assalomu alaykum. Hammaga. Mana ertalabdan Samarqanddaman. Al tong sahardan. Bu Samarqand juda sovuq bo'lar ekan. Bizdan ko'ra, Denovdan ko'ra ancha sovuq. Sal yuqqa kiyinib keldim, sovqatib qoldim. Bugun bir ish bilan keldim, bemalol iloji boricha sizlarga ham ko'rsataman. Buradaki gözü görünen joylarını raylanıp görürüz. Ana gittik. Ana hazır kays köçesi de ben bilmiyim ben yürütmez. Tentrap dedi ki. Hop bana bu yan mehmanxona ekan. Tong saharda. Hali maşinalarım yok. To'g'riga yursak, adashmasam Registondan chiqamiz. Mana bu mehmonxona. Hotel. Hotel Diora. Ekan. Lekin ancha salqin Samarqand. Sovuq desa ham bo'ladi. Ko'chalari kichkina tor ko'chalar shaharni markazi. Biz yuraveradikcha. Mana to'g'rimizda qandaydir mana gumbazli joy ko'rinyapti. Masjid emas bu. Mana bu shu Registon shu tarafda bo'lish kerak. Qani borib ko'ramiz. Mana Samarqand markazida qaysidir ko'chasida mana eski quduq bor ekan. Pastga tushib ko'ramiz. Nomi yozilmagan ekan. Menimcha quduqqa o'xshayapti. Qani ko'ramiz. Bu mana qadimiy quduq bo'lgan shekilli, ya'ni bilmadim. Nima u chashmami, quduqmi? Chashmaga o'xshaydi. Endi vaqtida shu pastlikdan suv olingan. Ancha gene pastga ekan joylashgan. Mana sentrga shunaqa joylari bor ekan. Lekin buyoqda bir remont qilsa kerak, hali hech qanaqa remont ham qilinmagan, faqat mana bu buyoqlarini sal to'g'rilab qo'yilgan ekan, ish terib. Tek qolgan joylari eski turibdi mana bu zinalarigacha hali. Ta'mirlanmagan. Qayerdan bu yerdan chiqib ketamiz. Qani ketdikchi ko'raveraylikchi yana nimalar bor ekan. Antiqa. Mana boyagi biz tushgan joy kartasi, quduq, mana bu hali bitmagan plan, hali endi bo'lar ekan. Mana bu to'g'ridagi mana shu qo'rg'on bo'lar ekan. Yana bu hozir mana bu ko'rib turganlaringiz. Xo'p, mana bu. Mana bu ko'prik hisoblanadi. Hali bu taraf bitmagan. Mana shuna ko'prik bilan qarasak nimani ko'ramiz? Ya'ni mana Registonni boshlanishi. Hozir biz mana bu tarafdan yurib keldik, ichkariga kirdik.
Bu Registonda ichki tarafidan kirdik, orqa tarafdan adashmasam. Mana ikkita bir-biriga qarab turibdi, yana uchinchisi. Dam olishga zo'r joylar ekan. Yam yashil o'tloq. Mana ro'paramizda Registon. Bo'yna biz orqa tarafdan kelgan ekanmiz, Kirgizishmada aylanib keldik. Soat 9 ga ochiladi hozir. Kirish mumkin emas degan uchun endi aylanib keldik mana. Endi quyosh chiqyapti. Samarqandda quyosh chiqib ketgandan keyin isib qolsa kerak, hozircha sovuq. Mana bu maqbaralar ko'rib turibsizlar. Mana bu tarafta Siyob bozori joylashgan. Mana bu yerda xo'p, mana bu yerda Xizr alayhissalom adashmasa, mana shu yerda qandaydir maqbara bor. Keyin Karimovni ham qabri ham mana shu yerda ekan. Sobiq prezidentimiz, birinchi prezidentimiz qabri ham shu yerda joylashgan. Ziyoratgoh. Juda chiroyli joylar. Yaxshi ko'rinmayapti. Telefonim zaryadi o'chib qoldi. Bu kam telefonni olayapman. Sal xiraroq. Aybga buyurmaysizlar. Joylar. Mana Islom Karimov maqbarasi bu tarafda ekan. Aeroport nomi joyi ko'rsatilgan. Mana bu Bibi xonim maqbarasi ekan. Mana bu yerda ham bitta maqbara bor, mana bu tarafda. Boyagi Karimovni qabristoniga, qabriga aniqroq ziyorat qilish joyiga kamera olish mumkin emas ekan, shuning uchun o'chirdim. Kirib chiqdik ziyorat qilib chiqdik, qorong'i turibdi. Mana bu o'sha Bibi xonim maqbarasi ichkari tomoni. Mana oldlarida art house. Mana bu yerda ana suvenirlar sotiladi. Bizim aylanadigan joy ekanda zo'r ekan. Mana o'tov qurib qo'yilgan. Mana tuyasi bor ekan mana bu yerda. Keyin nima bor yana? Hamma yuribdi, ko'proq sayohatchilar, sayyohlar. Bori pastda. Kamera sal xira olayapti. Aybga burmaysiz, buyurmaysizlar. Yo'qdan ko'ra bor. O'zim telefonim zaryadi o'chdi endi. Qo'yamiz. Havo zo'r. Bu yerda quyosh ham chiqib turibdi, issiq ham ketmaysiz. Yaxtakkina shamol esib, yaxlatib turibdi konditsioner bu. Jivoy konditsioner. Shu qatorda yurib kelaverasiz. Mana bu yerda 21-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi, umum ta'lim maktabi. Bu yer bilasizmi nima? Islom Karimov birinchi prezidentimiz o'qigan maktab mana shu bo'ladi. Hozirgacha maktab hovlida turibdi, saqlab qolingan. Mana bu muzey adashmasam. Mana xohlasangiz mana shu bilan ham aylanib ketaverasiz. Elektromobil. Mana bu maktab o'sha 21-chi maktab.
Çıralı ki ne kadar koyulgen. Önce eski halıda kanı kurulgen bese fakat remont kılıp şu halıda saklengen. Yani iki tarafta dükkanlar var, süvenirler, soğalar, turist palis, bu hani, turistler için hemen soğalar bese benim olur soraydı. Adam yordam kılışadı, bana bu daraktan zor ekenlik. Şuna kadar daraktan köp eken bir yerde. Bitti ekasız. Hakiki salkınlık da beradı. Köp ekilgen bunlar. Şu katorda. Ne şunday. Şuna kadar gepler. Doğrumuzda Registon makbara. Registon da orka tarafı. Bana bir yerde belgiler. Ya bishni belgilab bor ekan. Arendaga foydasiz. Bemalol aylanishingiz mumkin. Shuna qilib qarang, shamolda havo zo'r. Ham quyosh chiqib turibdi, ham yaqda shamol. Aylanishga zo'r pagoda bo'lgan. Mana buni tanidlaringmi? Islom Karimovga o'rnatilgan haykal ekan. En quyosh bo'lgani uchun ham tiniq bo'lmayapti. Mana shu. Ro'za bo'lganligami, odam kam lekin. Hozir bu tarafdan olay.